Bantanson huquqlari bo'yicha tadqiqotchilari IŞİD guruhini Iroq va Suriyadagi yazidiylarga qarshi irqiy qirg'inni amalga oshirganlikda ayblovlar bilan chiqishdi. BMTga ko'ra, IŞİD yazidiy erkaklarni o'ldirib, ayol va bolalarni qullikka solib, ularni umuman yo'qotib yuborish istagidadir. BMT bu masalani xalqaro tribunalga olib chiqish ilinjida ekanligini bildirgan. Yevropa komissiyasi prezidenti Jean-Claude Juncker Rossiyaga qarshi jazo choralari saqlanib qolgan bo'lsa ham, Sankt-Peterburgdagi iqtisodiy forumda ishtirok etish qarorini yoqlab chiqdi. Janob Junckerning aytishicha, Moskva bilan muzokaralar o'tkazish to'g'ri yo'ldir. Yevropaning mashina ishlab chiqaruvchi eng yirik shirkati Volkswagen o'z mashinalariga o'rnatilgan nobob uskunalar yuzasidan kelib chiqqan mojarodan so'ng, elektrda yuruvchi o'nlab mashina turlarini ishlab chiqarish rejasiga ega ekanligini bildirdi. Volkswagen boshqaruvchi direktori Matthias Müllerning aytishicha, shirkat 2025-yilga qadar elektrda yuruvchi 30 ta mashina modelini tatbiq etadi.